Ukalar, aytib o'tganimdek, Nexia ikkalarimizni uchtasini sizlar uchun sotuvga tayyor qilib qo'yganmiz. Bundan oldingi videolarda inomarkalarni, Cobaltlarni, Sparklarni ko'rsatdim. Xudo xohlasa, ukalar, uchta Nexia'mizni, Nexia 2mizni генеральный доверенность ga ham gaplashishimiz mumkin. Xo'p, birinchisiga keladigan bo'lsak, 2015-yil, 243 ming yurgan mashina, yaxshi holatda. Metan, gazlari ham bor. Ichlarini bitta ko'rsataman, uka, xudo xohlasa olib haydashingizga zo'r variant. Круговой шумка lari bo'lgan. Orqalarini bitta ko'rasiz. Metan, gazlari ham bor. Orqa holatini ham ko'rsangiz, xudo xohlasa mashina yaxshi holatda. Narxini 5000, okalar, xudo xohlasa so'raymiz, ozgina o'tib beradigan joyi bor. Xo'p, keyingisi 2014-yil, 168 ming yurgan. Xo'p, buni gazi yo'q, mashina lekin zo'r. Ichlari ham zo'r holatda, Lasetti, Gentra rullari ham bor. Orqa holatini ham ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa mashina olib haydashingizga zo'r variant. Xo'p, buni narxini, okalar, 5600 so'raymiz. Xudo xohlasa ozgina o'tib beradigan joyi bor. Xo'p, keyingisi, okalar, мокрый rang bo'ladi. Xo'p, 1.6 Donos, buni ham gazlari bor, 200 ming yurgan, 2015-yil, ichi holatini ko'rsataman. Xudo xohlasa olib haydashingizga zo'r variant, gazi bor. Evakor полик larni ko'rishingiz mumkin. Orqalari ham zo'r holatda. Краска si, xudo xohlasa, toza. Xo'p, buni narxini, okalar, 6100 so'raymiz. Xudo xohlasa buni ham ozgina o'tib beradigan joyi bor. Okalar, Nexialarimizni ko'rsatib aytib o'tganimdek, okalar, qanaqa xizmat kerak bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar. Xudo xohlasa past nomerlar qoldirdi, okalar. Matizdan tortib, okalar, qimmat mashina farqi yo'q. Narxi to'g'ri kelsa, xudo xohlasa pulimiz naqd. Borib mashinani проверка qilib olamiz. Joylar sog' bo'lsin, okalar, bizlarni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa sizlarni xizmatinglardamiz, okalar.